Do'stlar, assalomu alaykum do'stlar, obunachilarimiz hamda kanalimizga obuna bo'lmagan akalarga obuna bo'laverasizlar. Seximizga mana kirib keldik. Siz xohlagan, siz istagan turdagi stanoylari tayyorlab, yasab, O'zbekiston bo'ylab do'stlar доставка qilamiz, установка qilib beramiz. Ko'rib turganingizdek, mana akalardan респект. Kamoliddin akamdan респект. Номер 1 сварщик lar bo'yicha O'zbekistonda легенда. Akalar, mana ko'rib turganingizdek, seximizda xohlagan akalarimizga газоблок apparatlar, stanoylari komplekt komplekt tayyorlab qo'yganmiz. Tagligiyu yondorlarigacha, do'stlar. Qo'yinki, bochkalarigacha 1 tonnalik hamda mikserlarigacha заказ ga qarab, do'stlar, tayyorlayveramiz xohlagan akamizga. Kattasidan xohlagan akamizga kichkina мешалка larimiz, пеноблок qolipini so'ragan akalarimizga пеноблок qoliplar, xohlagan akamizga yevro qoliplarimiz, ko'rib turganingizdek, полный profil, полный герметика. Xohlagan akamizga обычный qoliplarimiz, xohlasa standart, xohlagan akamizga перегородка. Газоблок qoliplari taklab taklab tashlaganmiz, do'stlar. Заказ qilaverasizlar, telefon orqali aloqaga chiqib, narx navolarni ham aytib o'taman. Hamda yotiq qoliplarimiz oltitalik, xohlagan akamiz пеноблок, xohlagan akamiz газоблок qolip blogini ham ishlab chiqarsa bo'laveradi. Laykni bosib, kanalimizga obuna bo'laverasizlar. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.